G'arb qo'ygan sanksiyalar olib tashlansa, Rossiyaning texnologiya kompaniyalari ulkan foyda ko'rgan bo'lar edi mamlakatning o'zida. Bu yosh bizneslarga sarmoya kerak. Yangi texnologiyalar uchun mablag' zarur. Hozir tavakkal qiladiganlar juda oz. Bu degani biznes o'lgan. Sarmoyasiz savdo bo'lmaydi. Ya'ni tijoratga turtki beruvchi narsa bu investitsiya. Boshqa tomondan rublning qadri oshib boshlasa eksportga zarar deydi ishbilarmonlar. Qanday qilib? Bizning mahsulotimiz qimmatroqqa tushadi va jahon bozorida Xitoy tovarlari bilan raqobatlasha olmay qoladi. For example, with Chinese companies. Texnopolis sanoat markazidagi ko'rgazmaga ko'p odam kelmadi, lekin mehmonlar kelajakdan umidvor. Amerikaning NeoPhotonics firmasi va Rossiyaning Rusnano davlat nanotexnologiya korporatsiyasi hamkorlikda mamlakat kommunikatsiya tizimlarini yangilayapti. Sanksiya va iqtisodiy tanglikka qaramasdan biznes yomon emas deydi bu birlashma vakillari. Ish hatto oldinga siljiyapti. Hamkorlik va biznes Rossiya bozorini agar obdon o'rgansangiz, salmoqli foyda keltirayotganini ko'rasiz. Nafaqat Amerika, balki Yevropa ittifoqida asoslangan kompaniyalar ham mo'may daromad qilmoqda. Rossiyaga nisbatan g'arb sanksiyalari olib tashlansa ham, deydi tahlilchilar, Qo'shma Shtatlar bilan biznes aloqalar yaxshilanishi uchun vaqt kerak bo'ladi. Rossiya iqtisodiyoti xomashyo eksportiga asoslangan. Neft bahosi tushib ketgani qattiq zarba. Islohotlar zarur. Muammo ular amalga oshirilmayotganida. Iqtisodiy va siyosiy islohotlarsiz Rossiyada ijobiy yutuqlarga erisha olmaysiz. Sanksiyalardan qutulish uchun Rossiya g'arb talablarini bajarishi kerak, jumladan Ukraina yuzasidan. Daniel Sherf, Nasiba Tohir.